Bugungi обзор imizda Chilonzor filialidan sizlarga тройка larni, новинка larni ko'rsatib o'taman. Qizlar, qaranglar, materiali ольша, ozgina cho'ziladigan спортивный stildagi шортик li, mana ichi yubka, ichi шортик li, bellari mana bunaqa замок li. Тройка miz идеальный variantdagi va sifatdagi bu тройка miz, qaranglar. Ranglariga keladigan bo'lsak, серый, qora va mana bunaqa to'q rangidan ham bor, мокрый асфальт. Fasoni juda ham chiroyli bo'lgan, ichida топика, топика da ham чашка lari bor va ustidan ветровка si. Капюшон li, keng turadigan, kaltagina buni ветровка si, uch xil rangida aytganimdek, narxi 425 000, yangi kelgan va yangi kolleksiyamizdan joy egallagan. Shunda kiyishinglar bilan maza qilib yaxshi ko'rib qoladigan bu materialdagi тройка larimiz standart bitta razmerda S, M, L, XL ga bemalol to'g'ri keladi. Va bunaqa двойка, buni ham material ольша, yubka двойной вала li va ichi шортик li. Bu двойка miz oldimiz, buni ham замок li, капюшон li, qizlar, ikki xil rangida, серый и qora rangida. Buni ham narxi 425 000dan Chilonzor filialimizda sotuvda. Albatta, viloyatlar bo'yicha доставка xizmatimiz ham bor, shahar ichida ham доставка bor.